Assalomu alaykum, qadrli hamkasblar. Avvalambor bugungi bayram matbuot, xalqaro matbuot yakunligi kuni bilan sizlarni tabriklashga ijozat bergansiz va hech bir shubha yo'qki, O'zbekiston matbuoti o'tgan yillarga solishtiradigan bo'lsak, tobora erkinlashib boryapti va shu o'zbekcha aytadigan bo'lsak, bu erkinlashishga ko'z tegmasin. Endi qisqagina madam shu taomilga ko'ra biroz maqtansam, yana maqtanish deganimda, biz hozir O'zbekistondagi hamkorlarimiz bilan nimalar qilyapmiz va BBC O'zbek xizmati, BBC Jahon xizmati nima degan savolga qisqa javob bersam, demak BBC Jahon xizmati tarkibida 41 ta tilda televizion, radio va internet dasturlari mavjud va O'zbek xizmati 1994 yildan beri radio dasturlari bilan ish boshlagan bo'lsa, bugun nafaqat veb sayti, ijtimoiy tarmoqlar, balki YouTube'da ham 100 minglik, demak bu haftasiga va o'zining TV dasturlari bilan birgalikda bo'lishadigan bo'lsak 2.5 millionga qadar auditoriyasi bo'lgan, kundalik haftalik auditoriyasi bo'lgan teledasturga ham ega. Endi hozir mana Firdavs aka aytib o'tdilar, kecha bizni BBC o'zbek xizmati tarixida va umuman O'zbekiston matbuoti tarixida deb aytishimiz mumkin va Naysmi bilan biz memorandumni imzoladik, hamkorlik istiqbollariga doir va kelajakda Naysmi bilan birgalikda BBC o'zbek xizmati tomonidan tayyorlangan dasturlarni, video dasturlarni O'zbekiston turizm salohiyati, O'zbekiston madaniyati, tarixi va dunyo texnologiyalari, madaniyatga oid maxsus dasturlarni tayyorlab Naysmidagi hamkorlarimizga taqdim qilish ham bizni rejalarimizga kirgan. Mana shu yo'lda bizga yaqindan ko'mak ko'rsatayotgan janob Firdavs Abduxoliqovga o'z minnatdorchiligimni bildirgan bo'lardim. Hamkorligimiz davom etadi va yana bir bor barchangizni xalqaro matbuot erkinligi kuni bilan tabriklayman. Rahmat.